Payshanba kuni osh qilib juda to'g'ri qilsalar onasi. Keliningiz qildi oshni. Yo'q. Qani oshdan bismillah. Oyijon, o'zim qo'yaman. Farazat yo'q desang ancha yaxshi. Bismillah. Qani olinglar yoqimli ishtaha. Dadasi, qazini siz oling. Menga quvvat bo'lar. May, may, may. Nima bo'ldi? Bilmayman, qarz qizdiryaptimi? Odamcha g'alati buni. Jahon, qo'shni. Qo'shnimiz Nargizaxon chiqishlari kerak edi. Oyijon, men o'zim chiqaman. Hozir. Kelin, eringiz adasini topolmayapti. Lakatsangiz to'g'ri tashlab bering. Labidan pardoz.